Zübeyir! Bu shaharda Zubayr bilan Zuliyarning mendan boshqa hech nimasi yo'q. Menga qaydab bag'riga o'zini atadigan. Apamning vaqirdi, meni bazla deb opasini chiqishtiradigan bir kim yo'q. Kel qo'zam, men o'chingni ep beray deb meni bir nechini noqib qo'yib, ballarining ochiqini chiqarib bergan qiyofani shakllantirish orqali ularning yig'isini to'xtatadigan kishilar ham yo'q. Achchiq qilsam, Zubayr o'rnidan medirlamay turib, ko'zlarimga talmirib, quchoqlashimga intizor holatda taram to'kilib ketadi. Zuliyar o'g'lim bo'lsa, yig'ilgan peti uyning ichini nechini cho'gilib yetib, yana yenimga qaytib kelib, bag'rimga o'zini atadi. Shundak tursa, men yana ularga har qitim qaqshab o'sam, ularning yana kimi qiladi? Men bolamni urib solma deydigan analar 5 raqamini, yo'q, men faqat bolamni urib boqmadim deydigan analar 7 raqamini yo'llab qo'ygach, anlanglar. Bundaq bir jumla so'zni uchirtib qoldim. Ana bo'lishning huzurini suralmagan ayol uchun bola bir yukdir. Ana bo'lishning ulug'ligini tushungan ayol uchun bola ko'z oldidagi gulzorliqdir. Ana bo'lish jarayoni bizning o'sib yetilish jarayonimizdir. Biz bolalarimiz bilan birga o'sib yetilamiz. Yigitlarim tunglab tamoq yeydigan maylarimni to'kib etgan. Xaltlab ullarimni to'kib, bunga melanib o'ynab ketgan. Necha yuz qo'ydan ilib isizishga ulgurmagan kirim bo'yimlarimni buzib etgan. Chinlarimni chiqib, kiyimlarimni buzib etadigan vaqtlar bo'lgan ham bo'ladi. Ammo men hech qachon bu ishlar uchun qaqshab baqmadim. Ko'tiga testak bilan nechini qo'yinga odam bo'ladi degan gapni qilganlar bo'ldi. Achchiqimda qayibli so'zildim. Men qilganlarimning hammani bolalarim uchun qilyapman. Mening topgan pullarim bolalarim uchun. Pul bo'lsa, aql bo'ladi. Agar nech testak bilan bolaga aql topqizg'ili bo'ladigan ish bo'lsa, hozirgi jamiyatda aqlsiz odamlar ko'payib ketmaydi. Yo'qni topqili bo'ladi, ammo bolalarning bolaligiga xushlikni qaytarg'ili bo'lmaydi. Men ularning mening bolam bo'lgandan faxrlangan bolalar bo'lishini umid qilman. Meni urudi deb qo'rqadigan emas, qilsam bo'lmaydi degan axloq va aqlni mendan yo'shirib yolg'on so'zlaydigan emas, meni do'sti bilib, ichidagini to'kalaydigan mijoz va xarakterni ularda ko'rishni xohlayman. Siz bolangizni kapsizlik qildi deb loyajalanmasdan, balki ularning qiliqlaridan kulkili his tuyg'ularni bayqab yiqing. Bolangizga ko'proq bag'ringizga besing. Balam, men sizni pek yaxshi ko'raman degan gapni davomli qilib turing. Bolani quchoqlab berish va yaxshi ko'rganligini ifodalab turish bolada bexatarlik tuyg'usini kuchaytgandan boshqa mehr o'tini ulg'aytadi. Men yana bolalarim uchun salomat bo'lishni xohlayman. Shunga o'zimni asrashni unutib qolmadim. Yo'ldoshimning umringiz uzun bo'lsin, men ko'rganni bolalarim ko'rmasin. Bolalarim bo'lsa-mu, ona mehriga qanib yashsin degan gapi quloq tubimda jaranglaydi. To'g'ri, bolalarimiz ota-ona mehriga qinib, bolalikning huzurini surib chong bo'lish kerak. Biz onalarning kayfiyatimizdan yaxshi bo'lmasligi, oson ochiqlanib, chechilang'o bo'lib ketishimiz tuqqandan keyingi o'zimiz xohlamaydigan eng chong o'zgarish hisoblandi. Badan vitamin B kam bo'lsa, nerv tamponlik buzildi. Besimning ig'irligidan menga o'zol qaytishmas ahvollar bo'ladi. Shunday bo'lganda, texmi bak kayfiyatimizni kontrol qila olmaymiz. Men ham bu jihatdanmi ozuqliq to'liqlashga ahamiyat berib kelyapman. Agar men kayfiyatimni o'z maylab qo'yib yetganimda, onalikning huzurini qanday suray? Zubayr bilan Zuliyarning bolalik huzurini tartib olgan bo'lmamdim. Men mushu his tuyg'ularim va o'zimga muvofiq ozuqliq to'liqlash orqali yigitlarimga xushal va erkin sharoit hozirlab berish uchun tirishyapman. Yigitlarni tamoqni yeb bo'lay dedi, bolada qavziyat, ishtahasizlik, har xil bolalar masalasi qarta, bolamga pakizam, isheshik ozuq qilib bersam deydigan onalar bosh patala qilish uchun ba qo'shib olsanglar, sizlar uchun o'zim mulozimat bo'lma. Maqolam ajsinglar, qo'llash sizlar qoldi.